Xabaringiz bor, yurtimizda san'at sohasida ijod qilayotgan yoshlarimizni rag'batlantirish, ularning iqtidorini ro'yobga chiqarish maqsadida prezidentimiz tashabbusi bilan Nihol mukofoti ta'sis etildi. Ushbu nufuzli mukofotga sazovor bo'lgan iste'dodli o'g'il-qizlar bildirilgan yuksak ishonchni oqlab, xalqaro maydonlarda ham yurtimiz nomini sharaflamoqdalar. Yaqinda bir guruh ana shunday qobiliyatli yoshlarimiz ham Nihol mukofotiga loyiq deb topildi. Ularning orasida O'zbekiston davlat konservatoriyasi talabasi Qahramon G'ulomjonov ham bor. Istiqlol sharofati bilan bugun mamlakatimizning har bir jabhasida yuksalish, taraqqiyot va rivojlanish yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Davlatimiz tomonidan yosh avlodga har tomonlama g'amxo'rlik ko'rsatilib, ularning sog'lom va barkamol voyaga yetishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Buning natijasida iste'dodli yoshlarimiz safi kengayib boryapti. Musiqa san'atimizda o'z ovozi va ijro uslubiga ega iqtidorlarni munosib rag'batlantirishda Nihol mukofotining o'rni bor. Sahifamiz qatnashchisi joriy yilda Nihol davlat mukofotini qo'lga kiritgan iste'dod egasi Qahramon G'ulomjonov. 2013 yili menga juda ham omadli keldi. Bu albatta Nihol mukofotini qo'lga kiritishimda nafaqat mani ustozlarimni, balki ota-onamni, vatanimni menga qilgan g'amxo'rligi, yaratib bergan sharoitlari juda ham katta. Bolaligimdan o'sha biror kunim bo'lmagan, alla eshitmay, ertak eshitmay yoki klassik musiqa eshitmay uxlagan kunim. Hattoki oddiy o'yinchoqlarim ham musiqa asboblaridan bo'lgan, kichkina o'sha pianinochalar, gitarachalar bo'lgan. Ham rangli dunyosida katta bo'lganman. Har xil rangli qalamlarim, ko'pgina qog'ozlarim bor. O'zimni fikrimga nima kelgan narsa dumalovchi bo'ladim, chiziqcha chizib qo'ysam, ota-onam xursand bo'lib, ana zo'r zo'r narsa qilsan deb meni ilhomlantirishgan. Shu umuman san'atga bo'lgan qiziqishimni uyg'otishgan. Keyin otam meni 4 yoshimdan Iroda Dadajanova degan ustozga berganlar, san'atshunoslik fanlar nomzodi. Ulardan men o'sha fortepiano sirlarini hamda o'sha musiqani matematikasi bo'ladi, solfejoni o'sha o'rganishni boshlaganman. Shu yig'gan bilimlarim bilan 2000 yili Gler nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan musiqa akademik litseyiga 1 sinfga fortepiano bo'limiga qabul qilindim. Fortepiano sirlarini, musiqa sirlarini chuqur o'rganib, qator xalqaro tanlovlar, konsertlarda ishtirok etib keldim. Qahramon 2011 yilda Samarqandda o'tkazilgan yosh ijrochilar ko'rik-tanlovida qatnashib, 1 darajali diplom bilan taqdirlandi. 3 bosqichdan iborat mazkur tanlovdagi muvaffaqiyatli ishtiroki unga O'zbekiston Davlat konservatoriyasining imtiyozli ravishda talabasi bo'lish imkoniyatini berdi. 2012 yil Fransiyaning Parij shahrida bo'lib o'tgan Nikolay Rubinstein nomidagi 9-chi xalqaro ko'rik-tanlov Qahramon uchun yanada quvonchli daqiqalarga boy bo'ldi. U yerda 5 asar ijro etdim. Orasida o'zimizni o'zbek milliy kompozitorlarni asarlarini ham ijro etdim. Dilorom Omonullayevani Bibi xonim xarobalar oldida deb nomlangan kuyini ijro etganda hay'at a'zolariga juda ham yoqib qolgandan gala konsertda 2 marotaba chalib berishimni so'rashdi. Men bundan juda ham faxrlandim, g'ururlandim. Ota-onasi, ustozlari o'g'itiga amal qilib, o'z ustida tinimsiz izlanayotgan Qahramon fortepianodan tashqari milliy sozlarimiz tanbur va dutorda ham yaxshigina kuylar ijro etadi. An'anaviy ijrochiligimiz yo'lidagi maqom qo'shiqlarini o'rganib, xirgoya qilib kelmoqda. Bundan tashqari, o'zi tuzgan mo'jazgina oilaviy ansambl bilan ham konsertlar berishga ulgurdi. 2013 yili Obod turmush bayrami deb nomlangan konsert dasturi o'tkazdik. Xayriya konserti bo'ldi. Toshkent shahri viloyati bo'yicha nogironlik, mehribonlik uylarini bolalarini yig'ib konsert o'tkazdi. Ular juda ham xursand bo'lishdi. Kuylarni, qo'shiqlarni eshitib va biz bundan juda ham ilhomlanib, yanada o'z ustimizda ko'proq ishlab shunaqa chiroyli, go'zal kuy qo'shiqlarni taqdim etishga harakat qilib kelamiz. Kelgusida rejalarim bir qator o'sha qator xalqaro ko'rik-tanlovlarda ishtirok etib, nufuzli o'rinlarni qo'lga kiritish hamda o'zimizni milliy san'atimizni jahonga targ'ib etish. Aniq maqsad, ishonch va harakat bilan inson istiqbolga erishadi.
orzulari bir dunyo bo'lgan iqtidor egasi Qahramon G'ulomjonov ham ana shunday istiqbol egalaridandir.